Hozir ketamiz, hozir. Hozir taksi kelsin, taksi. Ha. For me. Darling, just dive right Assalomu alaykum. Qayerga ekan? Ha. Jonim, niye dovdiraysiz? Yunusobod, 17-kvartal. Jonim, iPhone uchun rahmat sizga. Men xohlaganimni olib berdingiz. 15 Titan Pro Max. Спасибо, зай. Кстати, manda kredit qoldi. To'lab berasizmi? Atigi 825 million. Rahmat. Yaxshiyam siz borsiz. Keldik. 50 ming sizlardan. A, bering. Сдача qaytarasiz. Hop. Keling, jonim. Ada, bu сдача ni uyda onam beradilarmi? Uyga haydor, o'g'lim. Bo'ldi, bo'ldi.